Assalomu alaykum, qibray chorva ishqibozlari. Mana bizada gibrid xunajinlarimiz bor. O'ta go'zal, hammasi российский, toza qonli, mana chiroyli. Bo'ylari 120, 125 atrofida. Qochma go'zal narsalar o'ta mana. Вообще chiroyli narsalar mana. Turishlari, oq yelim yelimlari mana. Korobkalardan juda chiroyli narsalar mana. Kimga qiziq bo'lsa, telefon nomerlarimiz 97lik 817 91 27. Manzilimiz Toshkent viloyati, Qibrayda joylashgan. O'ta go'zal narsalar mana. Tani joni sog', sog'lomligiga 100% kafolat. Maza qilib sigir qilasizlar. Mana ko'zlari ham, mana turishlari o'ta chiroyli narsa. Yeb tishlari, sog'liqlari hammasi joyida. Jonivorlar o'ta go'zal narsalar. Hammasi chiroyli, kelishgan narsalar. Hech qanaqa ayib, nuqsoni yo'q. Go'zal, go'zal, mashalloh. Layklarni ayamanglar, hurmatli obunachilar. O'ta go'zal narsalarimiz. Qochma, hammasi qochishga tayyor. Go'zal narsalar. 12ta viloyatga dastlabki xizmatlarimiz bor, kelishilgan holatda. Xudo xohlasa mana baraka topadigan mollar hammasi. Ayib nuqsoni yo'q. Mana korobkalari ham o'ta chiroyli narsalar. Mana yeyishlari hammasi go'zal. Layklarni ayamanglar, hammanglarga kattakon rahmat. Alloh rozi bo'lsin hammanglardan.